Bolalaru kecha doribozlar o'yin qilayotgandi nari betda, shularni ko'rib qaytishyapti, qiziqishib o'zlari, boraylik, so'raylik bir narsalar deyishdi. Nimalar ko'rishdi ekan? Faridaxon мороженое olyapti ukasi bilan. Hozir bular ham oladi. Mehmonxonadan bir yo'la chiqib ketdik, alhamdulillah. Qaytib kelmasdan Registondan nari ketamiz. Meni asal o'lim, meni silin o'lim, meni chocolate o'lim. Yana qanaqa o'lim? Мам, O, jonim. Ho. David uyga kelib, politsiya uchastkaga. Keyin qo'lini topildi, keyin savolga keldi. Qildimi? Zo'r o'lim. Meni ice cream o'limmisiz? Ha? Qanaqa ice cream? Keling meni. Men ham yeb ko'ray. Wow, bismillahir rohmanir rohim dedingizmi, o'lim? Diyorbek, ice cream o'limmisiz? Qanaqa ice cream o'limsiz? Ha? Qanaqa? Chocolate ice cream o'lim meni. Salfetka alohida bitta olib kelib ber, qizim, ber qo'liga ukangni. Xolalar обед ni qayerda qilaylik deb, mana yerda oshxona ishchilarini menyularini tomosha qilay. 12:10 bo'pti. Mana bu aka harakat qilyapti bularni oshxonaga olib kirishga. Kiringlar bizni joyiga deb menyuni ko'tarib yuribdi. Ha. Bu yoqqa kelinglar. Bolalar. E? Kelinglar. Shunaqa qilib bularga baqir chaqir qilib yurib ovozlarim ham yo'q, men yemayman. Kattalar shunaqa desa nimaga yeyishmas ekan? Pulni ayayapti ham deb ham o'ylaridek. Уже katta bo'lgan sari odam bu narsalar shakar sog'likka zararligini tushunib, tabiiy narsalarni xohlar ekansan odam. Osh bo'lsin, ice cream bo'lsin. Sumkalar qo'yib turinglar. Siz yemaysizmi? Yo'q, o'g'lim, bersanglar yalab qo'yaman bitta. Mami olib bo'lgan. Olib qo'ygan. Bismillah. Yaxshi. Yaxshiyam kattasini olmabsizlar, yaxshi. I wanted to get a mix of chocolate and strawberry vanilla mango, but How do you like it? Good. Is it good, Kamronbek? Ber, zo'r. Men berdim. Mam salfetkaga Qo'lingga berdim. Okay, salfetkaga tushiryapsizmi hozir men yordam ber. What did you say? I love it. You love it. Va, alhamdulillah. Allohga shukr, yetkazganiga shukr. Allohga shukr.